Yig'lamang ona. Dunyoning tashvishi oshsa boshimdan. Ba'zida qilishsa yuragim pora. Sizga aytsam bugun so'zlarim dildan faqat bir iltimos. Yig'lamang ona. Olovlar tutashsa tog'dek sabrimda. Otilgan kamondek dardlar bag'rimda. Siz go'yo ochilgan chechak qalbimda faqat bir iltimos. Yig'lamang ona. G'animlar ortimdan pichog'in ursa. Yolg'onlar armonlar yuragim tilsa. Do'st bo'lib yurganlar dushmanlik qilsa faqat bir iltimos. Yig'lamang ona. Sizning ko'ksingizga boshimni qo'ysam, ishoning, tashvishim yo'q bo'lar bir zum. Yig'lamang, faqat siz yiqilsam, tolsam, faqat bir iltimos. Yig'lamang, ona.